Mana, qadrdonlar, yoshligimizda ham bunaqa matryoshka o'yini bo'ladi. Buni ko'proq yosh kattalar biladi. Endi man buni hozir eng kichkinasini olaman, mana ochamanda, tilla rangi bo'yab ko'raman. Keyin tillachilarga olib kirib ko'ramiz. Qani, qanaqa fikr bildirishadi, qanaqa reaksiya bildirishadi, ko'ramiz birga. Oppa. Okey, buvimlardan qolgan meros. Ichida original tillalar bor, okey. Bu taxtadan, okey. Yo, siz bu taxtadanligiga ahamiyat bermang, okey, buni ichida nima borligini bilmaysiz siz. Ichida ham taxta bo'ladi, okey, eskicha o'yinchoq bu. Okey, Oddiy. ichida qimmatli tilla bor, okey. 2 kundan beri bittasi shokolad Originali ko'tarib keladi, bittasi taroq ko'tarib keladi, okey. Nima u bunaqa har kuni Yo, okey, odamlar ehtiyot bo'lib, sekin oching faqat, okey, anavi. Voy, bu nechta bu? Sekin, Okey, sekin. bu qachon u tagidagi tilla? Tugaydi, Voy, tugaydi, yana okey. bitta bor ekan, okey. Sekin, mana shuni, именно mana shular sekinroq, okey. Voy, Okey, man sizga nima dedim? Lekin bu ham, voy, tillamas ekanda. Okey, siz shoshilmang hali fikr chiqarishga. Bu Okey. Originali, okey, bu qimmati bu. Bu 192 chiqmaydida, bunaqa объём dagi tilla buyum ancha og'irroq bo'ladi 192dan, okey, tillamas. Mana ishlamayapti, okey, tarozingiz manimcha bu endi. Nimaga Maynavatchilik talashib bo'lmaydi, talashamiz, okey. lekin tarozida hech kim bizlar bilan talashmaydi, okey. 500 gramm, man 500 gramm, man 500 gramm emasmi deyman-da, okey, o'zi bu. Ha? Ya, okey, bu aytyapman sizga, o'g'il bola gap bu. Meros deyapman bu. Maynavatchilik tashlab ketmasalar kerak umuman manga bunaqa Ho'p, narsa. Okey, ko'nglingizni xotirjam qilish uchun bitta spektrdan tekshirib beraman. Apparatimiz bor, sizga chekini chiqarib beraman, bitta ko'rasiz o'zingiz uchun. Okey. Lekin bu mani ishonchim komil, tillamas, okey. Yo'q, qarang, yaxshilab tekshiring, okey, просто. Bo'ldi. Men bitta spektrga qo'yaman. Sizga o'tkazib yetib keldim-da man ham. Bu barakasini bersin, agar tilla chiqsa, tilla hisobida olib qolamiz. Tillamas bo'lsa, yani ko'ramiz, olib ketarsiz balkim uyingizga o'zingiz. Qarang, qarang, okey. Xo'p, mana, okey, tekshirdim. Bu yerda tilla tugur, хотя бы metall ham yo'q, okey. Man hamma metallni nol ko'rsatyapti. Buni bilmayman endi. Uyda tura qolsin, okey, meros bo'lib bu. Buvimdan meros bu, okey, bu nima? Shu aytyapman-u. Qadrli narsa. Meros bo'lib tura qolsin, okey, bu tillamasda. Nima qilsa bo'ladi bundan hozir? Voy, jiyanimga 50 mingga olib qola olaman, hayitga подарка qilarman, okey. Матушка земля.